Oktagon markaziga chaqiriladi. Bir necha bor reytingga chempioni, Yevroaziya chempioni. Mani elim, illatim, oynadagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar u mani kamida har dam. Salom aliki bor oqibatda oxiridagi odam xotirjam o'zbekim, mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har ahli xarobotilar, devonayu mashoyix, abdollar, Ibn Sino bobolarim, hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar. Teran koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odamzod. Hozirgi kunda ham noayon bardavom. Endi aniqlanayotgan bashoratni bilar edi kim? Ulug'bek bobom. O'zbegim, mani elim, o'zbegim, millatim mani. Zaminim elim go'da yanada bepoyon. Har tomon to Samarqand, Buxoro to Xiva tomon. Bo'ldim gadoyman, bo'ldim gadoyman. Yana bu markazim dono dunyoning olamidaman, ey. Olamidaman, ey. Minnatdorman, shukur qilarim borki.